bunlar her zorunlu bütün bu masada şu derece gibi yazdım. Yaptırıp yorulmasın. Eğer ben maktab davuldan boşlasa, maktab davuldan. O zaman boşlap gelsek, bize ucu yanında 5 yıl, 10 yıl atrafıda bir immunitet kosulup olalımız bana şimdi. Dın, bunlar, dinle karşı görevli. Buna dedi, terörizm, terörizmle karşı immunitet kosulup olalımız. O mesele, meselenin mahiyeti sadece kurrağı o mesele. Dini mavzularda, yani teologik meseleler, bana hadir cihat, hicret meseleleri, yani çukur mavzular bunlar. Bunu tahlil talep kıladı. Maktab dairesine bu fallarını ap girişlikte, cüde köp asbablar gerek bizge. Köp nasıl gerek? Biz bana şu internetini faydalanı yapmış hazır. Dastlabki talimatlarını, Kur'an ve tecvid kursları, okutuş meseleleri, orta mahsuslarını âli kılış, âli talimlerini kengaytirish, bu mutahassislikni ko'paytirish kerak. Bu meselelerde hamma imam gapirishi ham tarafdor emas. 20 ta adam çıkıp gapirsa to'ldiradi bo'ldi. Bitta jinni hamiyon to'ldirib yubordi-yu. Unga ergashgan odam ham ko'p emas o'zi aslida tagini surishtirsangiz. Faqat yangi chiqayotgan avlodga u zehni hali rivojlanmagan, tajribasi ortmaganligi uchun u yoqadi. Men 30 35 40 ga kirgan Abdulloh Zufarni eshitib yurgan odamni deyarli ko'rmadim. 18, 19, 20, 25 yoshli bolalar. 25 yoshgacha buni qo'liga tushadi. Sal aqli rivojlansa, tajribasi ortsa, odamlar bilan gaplashsa, kitob o'qisa ko'radi buni jinniligini. Buni hammamiz qilishimiz kerak, to'g'ri. Hammamiz. Yana bir ma'noda sizlarni hayotingizda shunaqa narsalar ko'p uchraydi. 18 yoshli bola aqli hali rivojlanmagan, tajribasi yo'q. O'shalarning qo'liga tushib qolsa, uni biz o'zimizniki qilishimiz kerak. Sen bizni ukamizsan, sen meni millatimni avlodisan. Sen ularga xizmat qilib qolasan deb uni biz tushuntirishimiz kerak. Imkoniyat darajasida kechirimli bo'lishimiz kerak ularga. Qo'lga tushdi, endi sizlarni ichingizda inshaalloh yo'q-da, ba'zilar rezultat uchun qovaradi ba'zi ishni. Buni javobi bor. Bir odam vaziyatni ko'rib turibdi, oilasi boshqasini bilib turibdi, buni aldanganligini ko'rib turibdi. Aldanganligini bilib, sof pushaymon bo'ladigan bo'lsa, qo'lingizda bormi imkoniyat darajasida uni kechirib yuborish kerak. Sizni hurmatingiz oshadi. Shaxsan siz emas, jamiyatni hurmati ortadi. Davlatni hurmati oshadi. Kechirimli bo'lganingizdan keyin u aqli boshqa tomonga ishlashni boshlaydi. Bular deydi dushman emas ekan-ki bizga deydi. Prezidenti siyosatidagi eng katta yutuqlardan bittasi shu. Mehr operatsiyasini ko'ring. Mehr bilan kelgan odamlarning hammasi bizni kofir degan odamlar. O'ldirish kerak bularni, qatl qilish kerak degan odamlar. Ular muammoga tushib qoluvdi, davlat bordida yurlaring sal, bari bizni avlodsan. Bizni millat doston deb olib kelib, joy berib uni himoya qilyapti. Ko'zlari lang ochildi. Men Suriyadagi odamlarni mana shu siyosatdan keyin ishlari chappaga ketganligini ko'rdim. Chunki ular ularni chaqirgan edi-da. Abdulloh Zafar shularni chaqirgan edi. IŞİD'ga boringlar, IŞİD to'g'ri yo'l degan edi. IŞİD'ga bordi, boshiga balo keldi, kurtlarni qo'liga tushdi. Asir bo'lib o'sha yerda xor bo'lib, Alloh asrasin, qiynalib bechoralar yurganda O'zbekiston hukumatı borib ularni olib keldi. Abdulloh Zafar shunda shapkani o'zgartirdi. Oq do'ppini yechib, qora do'ppi kiyib oldi endi. Nima deyapti? Ha, IŞİD o'zi xato edi-da. Jabhatun Nusra to'g'ri edi deyapti endi. Anula Abdulloh Zufarni Abdulloh deyapti. Abdulloh degani Lot butni bandasi bu deb. Endi so'kiyapti buni. Sen iflosi deb kelganmiz aqrashotga. Endi biz noto'g'ri bo'ldikmi? Mana shu narsadan foydalanishimiz kerak. Imkoniyatingiz bormi? Ha, shuni iloji boricha kechirimlik status bilan harakat qilishimiz kerak. Endi haqiqiy ma'noda jinoyatchi bo'lsa, unga qonun asosida jazo berilishi kerak. Yuqorida aytdim, jazo berilmasa jamiyat kuchsizlashadi. Qasddan qilingan bo'lsa. Ha. Va uni hali zarar berish, zararlilik aurasi bor, ha? Kimga qancha ta'sir qilib ketganligi bor, ularning hisobini olinadi. Bularni sizlarga o'rgatadigan emas, o'zingizlar yaxshi bilasizlar.